Unda davlatimiz rahbarining 2019-yil 12-iyuldagi ish haqi, pensiyalar, stipendiyalar va nafaqalar miqdorini oshirish to'g'risidagi farmon ijrosi haqida so'z yuritildi. Anjumanda mutaxassislar ta'kidlaganlaridek, 2019-yil 1-avgustdan mamlakatimizdagi 3.5 million nafardan ziyod pensioner va ijtimoiy nafaqa oluvchilarining moddiy ta'minoti yanada yaxshilanadi. Bular aniq raqamlarda bayon etib berildi. Yana bir jihat, ikkinchi guruh nogironligi bo'lgan shaxslarning pensiyasi eng kam miqdorni belgilashga nisbatan yondashuv tubdan qayta ko'rib chiqildi. İkinci grup yalnız nagranlarına en kem şahını 50% baravaradaki üstleme miktarı 75% geçe aşırıldı. Eğer ameldeki kanunçilik boyunca ikinci grup nagranlık pensiyası alıcı fukaralarımızın en kem miktarı yaşka dair pensiyanın 50%'ini təşkil etirgen olsa, indilikte 1. Avgustdan ushbu miqdor 75%'ini təşkil etdi. 29 mingdan artıq baquvchisini yo'qotganlik nafaqasi oluvchi fuqarolarimizni, demak, ijtimoiy muhofazasini ta'minlash maqsadida ularning nafaqa miqdori endilikda belgilangan nafaqa miqdoridan emas, balki O'zbekistonda belgilangan eng kam yoshga doir pensiya miqdoridan hisob-kitob qilish belgilandi. Mazkur tadbirlar natijasi bo'yicha respublikamizda 100 ming nafardan ziyod pensiya va nafaqa oluvchilar hamda boquvchisini yo'qotgan oilalar moddiy jihatdan qo'llab-quvvatlanadilar. E'tirof etilgandek, amalga oshirilayotgan ushbu tadbirlar birinchi navbatda yoshi ulug'lar, talabalar va nogironlarni ijtimoiy himoyalash, ular turmush farovonligini bosqichma-bosqich oshirib borishga qaratilgan tizimli sa'y-harakatlarni o'zida qamrab qolganligi bilan ahamiyatlidir.